Gunohini oshkora qilaveradigan odamni ustidan gapirsa bo'laveradi. Payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom aytdilarki, kullu ummati ma'afa illal mujahira. Mani ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh dedi. Ha? Ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, illa mujohir afu bo'lmaydi dedilar. Mujohir kim deb so'rashdi odamlar. Mujohir dedi, kechasi bir ishni qiladi. Uni aybini Alloh taolo bekitib qo'yadi-yu, keyin kunduzi o'zi chiqib, men kechasi undoq qildim, bundoq qildim deb odamlarga maqtanadi. Ana shu mujohir dedilar. Demak, gunohni tap tortmasdan ochiq oshkora haholab, kulib, mana biz qilyapmiz deb qilganlar mujohir. Men o'qivardim, buqivardim deb gunoh ishini maqtaganlar mujohir. Ana Rasul Akram alayhisolatu vasallamning ummatini ichidan bitta toifa afu qilinmasan ekan, shular qilinmas ekan. Ana shularni tiriklar gapirsa bo'lar ekan. Bu mana qo'rqmasdan, Xudodan qo'rqmasdan ochiqdan ochiq o'zini qilgan gunohini maqtanib yuribdi, axloqsizligini maqtanib yuribdi, batarilligini maqtanib yuribdi. Bu odamdan ehtiyot bo'linglar, u bu desa bo'ladigan bir holat ekan.